Dadosh. Ha jonim, nima jilayapsan? Yig'laganim yo'q. Allama jilayapsan-ku, bilib turibman men. Qachon kelasiz? E bolalar, men срочно uyga ketishim kerakda. Nimaga, tinchlikmi? Yangi uylanganman-ku, chillalimanda. Oha, choyxonani pulni tashlab ket. Aytyapman-ku, chillaliman deb turib. При чем chilla beradi? Do'stlar, bugun men buni мусор bilan ajrashyapman. Sababini 2 kundan keyin aytaman sizlarga. O'rtoqlariga qo'shilmaydigan bola, uchta harf. E ha. Ho, ho. Qarang, kimdir chaqiryapti. Dada, men ko'chaga chiqolmayman-ku, chillaliman. Va qanaqa chilla, qanaqa irim-sirim qilasan? Chiq tashqariga, kimdir chaqiryapti. E, o'zi uchta harf. Bo'pti bolalar, Ertaga kechki контроль, hamma kelsin. Shuni erta kechga emas, ertalab soat 6ga qilaylik, iltimos. Ertalab kim контроль o'ynaydi? Men chillalimanda, kechqurun chiqolmayman. Voy, o. Erta uylansalar ko'raman sizlarni ham. Baby shark, baby shark, baby shark, oh baby shark. Dada, nima qilyapsiz? Qaragin, nabiramga deb kelarkan deb o'yinchoq oldim, beshik oldim. Qara, yana nima oldim? Taran, lalaku tayniklari. O, hozir trendda deb bu. Xomashyosi chet eldan keltiriladi. Hozir biri chiqqan yangi. Mana lalakuni biri, taglini biri. Nabiram mazza qilib ishlatadi. Qarang. Dada, tug'ilmagan chaqaloqqa oldindan narsa olsa yomon bo'ladi. Nima yomon bo'ladi? Yaxshi niyat qilib oldim. Irim sirimligi ishoverma. Tur, chiq. Aql o'rgatadi menga. Yaxshi niyat qilib oldim. Ana qara. Birgina kim turg'izib qo'ydi. Xosiyati yomon bo'ladi. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Bugun kechga o'g'ilchani yuvamizmi? Yo, bolalar, kechga chiqolmayman-da men. U nimaga yana? A, uyda chillali bola bor-ku. Bolani bergin dedi. Bolalar, давай.